assalomu alaykum qadrli gruppadoshlar bir qisqagina video qilay qaranglar man bu hozir keyslarni qo'yyapman mana bugung agar keyslarni qarasak eng kichik keys yigirma ikkidan boshlanyapti mana yigirma ikki oltmish yetti yetmish yetmish yetti и mana kichkina kichkina keyslar bu nima degani mana shu mana mana shu keyslar mana endi yigirma ikki mana endi suhbat kunini mana bugun endi belgilandi mana shu yigirma ikki keysga suhbat kunlari уже qachondan boshlandi nima belgilashdi mayli noyabr dekabr noyabr oktyabrni hisoblamaylik hisoblamasak dekabrni oxirida qancha odam chaqirdi mana shu odamlar vahomaga tushsa bo'lardiku tushgandir ham endi manimcha mana 22 ikkilik keys voy mani keysim 22 ikki hali buyer man ch chaqirgan yo'q shuncha odam chaqirdi deb mana shulara endi bundan oldin ham qancha kichik keyslarni ko'ryapmiz endi chaqirishini demak jarayon hali ketyapti mana bizada e, besh minglik keys ikki ming uch minglik yoki undan baland keyslar bor voy nimaga mani chaqirmayapti biron manda pрoблема bormi degan nima unaqa savollar bu haqiqatdan ham tabiiy savollar lekin mana qaranglar kichik kichik keyslar mana bularni man, ham endi chaqiryapti bularda ham masalan kecha bundan oldin shunaqa savol bo'lgan shuning uchun bizaga hali vaqt kerak ma'lumot kerak mana endi bular ishlashni boshladi mana hozir bugun videomni ko'rsalaring kur, e, Morrisonni mana shu 22 lar haqida ham eslatib o'tgan e, sudiyaga 20 e, bo'yicha norozilik e, nimasini xatni yuborgan e, lekin shuncha 22 lar haqida gapirgan lekin mana u ham mana bizada sizlarni foydalaringa O'zi mana bu ham sizlarga bir e, nima bo'lish kerak e, e, nima deydi buni e, поддержка mana bu hozirgi bugun keyslar nimaga hozir mana bu поdдeржка bo'lishi kerak deyapman chunki mana kichik keyslarni ham mana endi endi chaqiryapti mana qarang ikki yuz sakson sakkiz uch yuz ellik olti besh yuz e, o'ttiz ikki bundan oldin ham biza ko'rdik kichik kichik kslar chaqirayotgandi i e tepaga boryapti endi shu так что hali vaqt bor hali vaqt ko'p bor deb o'ylayman ha ko'ramiz qani manimcha kimdir bugun aytdi toshkent manimcha bir marta bir oyiga bir marta chaqirsa kerak manimcha shu oyni oxirida bular birdan chaqiradida manimcha bularniki shunaqa manimcha ya'ni bilmadim ko'ramiz qani ko'raylik qani yanvarda nima bo'ladi oxirida fevralni oxirida nima bo'ladi shunga qarab keyin bir xulosa qilsak bo'ladi analiz qilsak bo'ladi oa yanvar fevralda chaqirmadimi yanvar fevral yanvarni oxirida fevralni oxiriga masalan xatlar kelmadimi keyin uje bir qo'lda bo'lgan ma'lumotlarni tekshirib shunga qirib xulosa qilsak bo'ladi